kelinim lobar mı? Bu yerde nima qilyapti u? Bu uyda nima ishi bor ekan uni? Ana u erkak kim? Yaxshi dam olasizmi? Ha, rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q? Yo'q, yaxshi. Tinchlikmi? Kelin ko'rinmaydi, lobar. Nonushtaga chiqmaydim. Ay, kecha kech keluvdi. Charchagandir, uxlayapti shekilli. Oling. Nima kech keladi? Shahzodchi. Shahzod maktabga ketdi, choy ichib ketdi. Nonushta qildi. Onasi. Abbi. Keyingi paytlar şu ovsiningni qadam olishi menga yoqmayapti-da. Voy. Bu nima deganingiz? Lobar yaxshi ayol, og'ir vazmin. Menga qarang. Yoki sizni shubhaga soladigan biron bir ish qildimi? Voy, gapirsiz-chi? Kecha ishdan qaytayotib yo'l-yo'lakay xarid qilay deb bir do'konga kirdim. Do'kondan chiqayotsam, o'sha do'konning yonidagi uyga ovsining bir erkak bilan kirib ketdi. Ko'rib qoldim shuni. Chida bo'lmayapti onasi, chida bo'lmayapti. Voy. O'zimiz mahallamizda-ya? Ey, yo'q, ey, ishxonamdan kelayotganimda o'sha yerda ishxonam tomondagi bir do'kon yonidagi uyga kirib ketdi. U erkak kim? Nimaga kirib ketdi degan o'y xayol meni kechadan beri yeb tashayapti ochiq. Chida bo'lmayapti onasi. Chida bo'lmayapti. Voy, dadasi. Toba. Qo'ysizchi, shunaqa yomon xayollarga bormang. Lobar unaqa yomon ayol emas, yengil tabiat. Voy, nima? Birga yashasak, bilmaysizmi? Sen uyda o'tirsang, nimani ham bilarding? Bilmadim, adasa. Balki sizga gapingiz to'g'ridir. Odamni olasi ichida bo'ladi deyshadi-yu. Toba. Nahotki lobar shu haq. Axir yolg'iz ayol bo'lsa, ko'lga kelgan ishni qilib yurgandir-da. Eh, ming afsus. Qaynukam. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Qanaqa tilla inson edilar. Ha, gapirma. Ukam rahmatli. Tilla odam edi. Tilla. O'g'li shahzodam, xudo xolasa, ukamga o'xshagan inson bo'ladi. Mehribon, oq ko'ngil. Lekin mana bu ovsiningni qilgan ishini o'ylasam, onasi qanaqadir g'ururim chida bo'lmayapti-da. Chida bo'lmayapti. Bo'lmayapti. G'azablanib ketyapman. O'zingizni bosing. Siz nimaga g'azablanasiz? Voy, nimaga qizishasiz? Siz aka o'rnida qaynakasiz. Men esa opa o'rnida qaynopasiman. Voy, shunaqa ishlar qilishga uyalar. Ozgina nomusga borar. Bilmadim, xotin. Bilmadim. Bilmadim da. Mayli. Men turdim. Voy, choyingiz ichmaysizmi? A, bir burda non yeb oling. Choy ham o'tmadi, suv ham o'tmayapti kechadan beri onasi. Ey, aytgandek. Bu gaplar hozircha oramizda qolsin. Ovsiningga gullab yurmagin. Siz ham bo'lmasa, adasi, ha deb gumon qilavermang. Xo'p. Toba. Gumon imondan ayiradi-ya. Ehtiyot bo'ling. Men ko'rganimni aytdim onasi. Ko'rganimmi?
Adam juda g'alati bo'lib ketar ekan. Voy qo'sizchi. Chidam bo'lmayapti. Bo'ldi, qizishmay. Chidam bo'lmayapti. Voy choy ichsangiz bo'lardi. Mayli, yaxshi borib keling. Assalomu alaykum aka. Va alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Tushunmadim. Nega akamlar nafsoy buzuq? Kayfiyatlari yo'qmi? Yoki menga shunday tuyuldimi? Tushunmadim. Gapirgilari ham kelmadi. Nimadir qildimmikin? Negadir oxirgi paytda munosabatlar o'zgarganday yoki menga shunday tuyulyaptimi? Lobar aka, ertaga ham kelasizmi? Assalom, ertaga ham kelaman. Kecha keldim, bugun keldim, ertaga ham kelaman, xo'p? Xo'p. Akinga yaxshilab qaranglar, xo'p? Xo'p. Ukolni qildim, istmasi tushdi. Ko'proq suyuqlik bering, issiq-issiq ovqatlar bering, tuzalib ketadi, xo'p? Xavotir olmang, yaxshilab qaraymiz. Sizga rahmat. Qo'li yengil shifokor ekansiz. Voy, jamoqda bormadingizmi? Ha, yo'q. Bularga ham yoqib qoldingiz. Mayli, men bora qolay. Endi men ketdim. Ertaga kelaman, xo'p? Lobar aka, ertaga kelsangiz, sizga ovqat qilib beraman. Voy, jajji shirin toyi, hali ovqat qilishni ham bilasanmi? Ovqat qilishni o'rganib oldim. Barakalla. Xo'p, ertaga sen ovqatingni yeyishga kelaman, xo'p? Xo'p. Xo'p. Tuzalib qolinglar. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi o'tiribsiz. Yaxshi keldingizmi? Charchamay, ishlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Bugun ishxonada bemorlarim juda ham ko'p bo'ldi. Qo'lim-qo'limga tegmadi. Amalladim, lekin. Yaxshi o'tiribsizmi? Voy, Xudoga behisob shukr. Yaxshi o'tiribman. Qanidi? Men ham sizga o'xshab o'qiganimda edi, hozir biron joyda ishlab. Mamna qilib uyda zerikib o'tirgan bo'lmasdim. Voy, Lobarxon. Shu desiz 2-3 kundan beri shu yuragim o'rtanib ketyapti-da. Nega, opajon, tinchlikmi? Qizlarimni juda ham sog'inib ketdim. Bugun Laylo kelarmikan, Zahro kelarmikan deb ko'zim eshigida. Toba. Hech shunaqa bo'lmagandim. Opajon, muhimi sog'-salomat bo'lishsa bo'lgani. Gaplashib turibsizmi? Gaplashib turibman, yaxshi hammaligi. Sizni sog'intirib yashab yuribmiz-da, deyishadi. Sog' bo'lishsa bo'ldi, opa. Bilmayman, aytganingizga sog'. Opa, shukr akammi, kayfiyatlari yo'qmi yoki menga shunday tuyuldimikan? Bilmadim. Nimadir yoqmagandir-da. O, avvallari kayfiyatlari bo'lmasa ham yaxshi ko'rishardilar. Voy, Lobarxon, e'tibor bermang. Erkak kishi hali unday, hali bunday o'zgarib turadi-yu. Opa, Shamshod akam o'tganlariga mana 5 yil bo'pti. Shukr akamga rahmat. Bizga ota o'rnida ota bo'lib mehribonlik qilyaptilar. Sizga ham rahmat, opajon. Boringlarga shukr, sizlar bo'lmaganingizda men nima qilardim? Rahmat sizlarga. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ayolsiz, opa. Lobarxon, nimaga unaqa deysiz? Aka-ukalar etirnoqdek bir-biridan ajratib bo'lmaydi hech ham. Mayli, o'tganlarning hammasini Alloh o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Akangiz yaxshilik qilayotgan bo'lsalar, o'z jigarlariga yaxshilik qildilar. Bu ham bir sababda aylanay. Rahmat, opajon. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman siz. Juda ham yaxshi ayolsiz, opa.
sizga issiqqina choy damlab kelaymi? Mayli. Ko'k choy damlang, birga ichamiz. Xo'p, hozir. Xo'p, rahmat. Ha. O'zimga musammas. O'zidan o'tayotganini o'zi biladi, bechora. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshimisiz? Oh, otajonim, otajonim, o'zingiz ham yaxshimisiz? Keyin bir achomlab qo'yib, sog'inib ketdim-ku. Ha, bu juda asal bo'lamisan deyman-da, tez sog'inib qolaveraman sen. Men ham sizni sog'indim. Jonim, otam, otam. Qanday bu chochlarni? Oho, mana shu chochingni oldirgan sartaroshning telefon raqamini menga ham berasan, xo'pmi? Xo'p. Ha, bo'ldi, kelishdik, kelishdik. Barakalla, otajonim, mehribonim. Xuddi otangga o'xshab ketyapsan katta bo'lgan sari. Otang ham rosa mehribon edi. Sen ham mehribon odam bo'lgan, xo'pmi? Xo'p. O'qishlar qalay? O'qishlarda 5 ham bormi? Yo, bari 3, 4. Ha, albatta bor 5. Jonim, otam, otam. Yaxshi o'qish kerak, tushundingmi? Chunki, bilasanmi nimaga yaxshi o'qish kerak? Nimaga? Chunki o'g'il bola, o'g'il bola. Katta bo'lgandan keyin ota-onasini boqadigan bo'ladi. Qiz bola emas. O'g'il bola, sen o'g'il bolasan. Tushunyapsanmi, katta bo'lgandan keyin onangni boqishing kerak. Boqish uchun yaxshi o'qish kerak. Nimaga? Chunki yaxshi o'qisang, yaxshi ishlarga kirasan. Yaxshi ishlarga kirsang, yaxshi pul olasan. Yaxshi pul olsang, qiynalmay boqasan onangni. Tushundingmi? Tushundim. Barakalla, otam, barakalla. Barakalla. Endi senga bitta xursandchilik gap. Yakshanba kuni 3 kundan keyin ikkalamiz siz ishga. Siz ishga, tushundingmi? Tayyorgarligingni ko'r. Hop, tushundim. Bo'pti, barakalla otajonim, otam, otam. Xudoyim, o'zingga shukr, mayli. Shu bolani ham mas'uliyati meni bo'ynimda. Assalomu alaykum opa, tuzumsiz? Va alaykum assalom. Ha, ukajon, yaxshimisan? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz charchamayapsizmi? Umidjon, yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ancha yaxshi bo'lib qoldi, tuzalib qoldi. Maktabga chiqdi, hozir ancha yaxshi. Ukajonim, endi uylanishni bo'yningga ol. Uylanmasang bo'lmaydi-da. Ha. Buni ham o'ylab yuribman. Lekin ana bilan ajrashganimdan hech ham pushaymon emasman, to'g'risi. Qaytanga xursand bo'ldim. Bir marta ham bolalarini ko'rgani kelmadimi juvarmi? Unga bola nimaga kerak ekan? O'zi voz kechdi-ku. Mayli, shuni eslamaylik. Kirchilaring ham yig'ilib qolgandir. Vaqt topsam o'taman, ukajon. Ha, kelib, uyoq-buyoqlarni tozalab qarab bersangiz bo'lardi. Hamma yoq yibirib ketdi. Ovqatni qizim qilyapti. Voy asalim, hali pildirlabgina ovqat ham qilyaptimi? Bolani qiynama axror. İlacım qancha opa. Bilasiz-ku, men gohida kech kelaman. O'zlari ovqat qilishga majbur bo'lishyapti-da. Mayli, siz kelib, uyoq-buyoqlarni qarab, tozalab, ovqat qilib berarsiz, bo'lmasam bugun. Xo'p, xo'p, mayli, ukajon, vaqtimga qarab o'taman. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilasiz? Kartoshka kartoyapman. Nimaga? Ovqat qilmoqchi edim. Qarang. Ovqatchi ertaga birga qilamiz, xo'pmi? Ha. Hozir borib, akangizni chaqiringda. Qo'llaringizni yuvib, xohoylaringizni kiyib chiqing. Bugun hammamiz ko'chaga chiqib ovqatlanamiz. Kelishdingmi? Choping.
aka, meni bunaqa kuzatib kelishingiz yaxshi emas. Mahallada u bu kim ko'rib qolsa gap so'zga qolaman. Nima deganish? Nimasi yomon? Qo'n-qo'shnilar ko'rib qolsa gap so'z qilishadi-da. Gap so'z qilsa qilaveradi. Qolaversa meni niyatim jiddiy. Yaqinda sovchi jo'natmoqchiman. Voy, nimalar deyapsiz? Qiziqmisiz? Nimasi yomon? Yaxshi-ku. Sovchi jo'nataman. Turmush quramiz. Qaynakammi, ovsinimmi ko'ziga qanaqa qilib qarayman? Yana o'g'lim bo'lsa, unga nima deyman? Bu hayot hech narsa bo'lmaydi. Namuncha qo'rqoq bo'lmasangiz. Ana aytmadimmi sizga? Shukr akam ko'rib qoldilar. Mayli, keyin gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Ahror aka mahallamgacha kelmasligi kerak edi. Aytdim. Lekin qaysarlik qilib turib oldi. Endi nima bo'ladi? Shukr akam ko'rib qoldilar. Endi nima deb o'ylaydilar? Nima xayolga bordilar, Xudo biladi. Endi yuziga qanday qarayman, Xudo? Endi nima degan odam bo'ldim? Sizni xafa qiladigan biror ish qildimmi? Yo'q. Mendan so'rayapsizmi? Bu savolni oldin o'zingizga bering. Tushunmadim, nima qildim? Nima qildim? Bilmaysizmi nima qilayotganingizni? Xudo bor. Hammasi o'zidan o'zi ayon bo'laveradi. Ey, bir marta emas, bir necha marta ko'rdim o'sha erkak bilan sizni ko'chada. Uyalmaysizmi? Ha, hech bo'lmasa bolangizdan uyalmaysizmi? Nima, meni hech narsani bilmaydi deb o'yladingizmi? Aka, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Voy, men sizni kelinim emas, singlim deb hisoblardim. Ukam ayoli bo'lsangiz ham. Ozgina hurmatim yo'qmi? Ha, ozgina hurmatim yo'qmi? Ha, yerga tegish niyatingiz bor ekan, nimaga mahallaga gap so'z qilib cho'zib yuribsiz? Shart yerga tegmaysizmi? Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Siz o'ylagan hech narsa yo'q, aka. Voy. Agar meni o'rnimda boshqa odam bo'lganida, sizni bu uyda ushlab o'tirmas edi. Ukamning ruhi chirqillamasin dedim. Ana go'dak bilan qayerga boradi dedim, uyimdan joy berdim. Shunga javoban rahmatingiz shumi? Ha? Ey, yig'lamang, menga yig'lab o'zingizni oqlamoqchimisiz? Va, o'lmasam, nima gap o'zi, tinchlikmi? Voy, sal og'ir. Tinchlik emas. Va, bu nima deganingiz? Voy, nima baqiryapsiz? Bir tovba qildim. Voy. Jahl ustida bechoraning ko'nglini og'ritib nima qilardingiz? Nima keragi bor edi shu gaplarni? Voy, chida bo'lmayapti, onasi, chida bo'lmayapti. Qizishib ketyapman. Og'riyatimga tegdi. Ko'nglim og'ridi. Adasi, siz noto'g'ri qilyapsiz. Har bir bandani baxtli bo'lishga haqqi bor-ku axir. U ham ayol. Voy. Ayol ekan mandib shunaqa erkakning orqasida ergashtirib yuraveradimi? Ha? Men bu yerda erkak bo'lib nima qilib o'tiribman? Ha? Nima qilib o'tiribman? Qo'ni qo'shnilar nima deydi? Nima, meni oshna og'aylarim yo'qmi ko'chada? Sekinroq. Baqirmang. Og'roq bo'ling. Sabrli bo'linglikchi. Buning yechimini topsa bo'ladi adasi. Yomon xayollarga berilmang.
Belki işxonası dedi bir hamkasbidir. Yomon narsalarni o'ylab ketasiz deb birdan qizishib. Hey. İşlemegen kallayın işler bir madde bu siyam. Hamkası mahalle geçe orkasından kemese gerek. Adası. Sizge bir tasavvol bersam mayli mi? Ha bir. Adası. Agar lobar nurnida o'zingizni tug'ishgan singlingiz bo'lsa qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Nima qilgan bo'lardingiz? To'g'risini aytsam sizga bunaqa qilish umuman yarashmayapti. Bilmadim, xotin. Bilmadim. Bilmadim. Lobaram hayron. O'zingizni mamnun tutganingizdan juda qattiq xafa bo'lib ko'p gapiryapti. Akam nima yo'naqa o'zgarib qoldi deb. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Men borib lobardan xabar olay. Bechora yig'lab o'tirgandi. O'zi yarim ko'ngil bo'lsa. Bo'ldi, xafa bo'lmang. Akasidan xafa bo'lmang. Bilasiz-ku, akasi fe'lini juda ham tor, or-nomusiga tirishyapti-da. Bilaman, opa, lekin Ahror aka bor yo'g'i meni kuzatib qo'ydilar, xolos. Voy, kim o'sha Ahror? Bolasi kasal bo'lganda ukol qilib qo'ygandim. Shundan tanishib qoldik. O'z tanishganimizga 1 oy bo'ldi, xolos. Ey, menga qarang. Bo'ldi, siqilavermang. Bo'pti, mayli, bo'lar ish bo'pti. Akasidan xafa bo'lmang. Xo'pmi? Lobarxon, o'zi yolg'iz ayolga juda ham qiyinda. To'g'ri yursa ham, yurmasa ham shubha gumonlarga nishon bo'laverar ekan. Lekin nima qilsin, u ham ayol, baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. To'g'ri, opa. O'zim ham ko'chada yurganda xijolat bo'lib yuraman. Oddiy hamkasbim bilan gaplashsam ham odamlar boshqacha tushunmasin deb qo'rqib yuraman. Har doim gumonda bo'lishmasin deb qo'rqaman, opa. To'g'ri. Mana bugungi holatimiz ham shunga yaqqol misol. Mana akangizni ko'rtiribsiz-ku. Nima xayollarga bordi? O'zichi odamzod juda ham qiziq tabiatlidek, to'g'ri yursangiz ham, yurmasangiz ham, baribir shubha gumonga olaverar ekanda. Akangiz fe'lini bilasiz-ku, bo'ldi, xafa bo'lmang. Siqilavermang, o'zingizga olmang. Og'rib kasal bo'lib qolasiz axir. Opajon, men hech narsa qilganim yo'q, men aybim yo'q. Men sizni tushundim, sizga ishonaman. Ben sizi tushundim. Mayli bo'ldi, o'zingizga olmang, siqilmang. Xo'p. Akangizga qarang men. Xo'p. Bo'ldi, o'zingiz qo'lga oling. O'zi xiyonat tufayli ajrashganman. Farzandlarimga ham qiyin. Ularga ona kerak. Bolalar siz bilan qoldimi? Ha, bolalar meni tanlashdi. Siz ham dardingiz og'ir ekan. Tushunaman. Erkak kishiga yolg'izlik qiyin. Aytmang aka. Shuning uchun ham lobar bilan gaplashib, biror aniq gap ola olmadim. Shuning uchun siz oldingizga keldim. Hozir sizning gaplaringizni eshitib, nima deyishimni ham bilmay turibman. Lobar menga kelin. Rahmatli ukam ayoli bo'ladi.
Endi qarorni o'zingizlar qabul qilasizlar menimcha. Aka, agar Lobar rozi bo'lsa, to'yni tez kunda belgilardik. Rahmatli ukamdan bitta o'g'il bor. Xabaringiz bo'lsa kerak. Ha, xabarim bor aka. O'g'lini o'z o'g'lim deb yaxshi ko'raman. Mening farzandlarim ham Lobarni yaxshi ko'rishadi. Eshitdim. Kelin sizni farzandingizni davolagani borgan ekan. Men undan shubhalanib jahl ustida sal ko'lini og'ritib qo'ydim menimcha. O'shanda tanishgan edik. Bunda Lobarni umuman aybi yo'q. Lobarni o'zi hal qilsin deganingiz bilan u baribir oxirgi qarorni sizga qo'yib beryapti. Mayli, biz maslahatlashib ko'raylik. Bo'lmasa menga ruxsat. Allohim hech birimizni o'zidan o'zgasiga muhtoj qilmasin, Allohu akbar. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q bu. Shuning uchun bir siz bilan maslahatlashaylik deb qo'ng'iroq qilgandim-da. Yaxshi qilibsiz o'g'lim. Siz endi ukangizdan keyin ota o'rinda otasiz. Kelin ekan deb ko'chaga haydab solmadingiz. Kelinga, bolasiga g'amxo'rlik qildingiz. Endi Xudo xolasa bu. Yo'g'iga mard turing. Albatta. Ayolingiz kelinni ko'ngliga qo'l solib ko'rsin. Zora dardini aytar. Beva ayolning yolg'izligi yomonda. Ahronning niyati jiddiy ekan, yo'q demang. Bular ishni tezroq bo'lgani yaxshi. To'g'ri aytasiz. Shu bir necha kundan beri nima qilsam ekan degan xayolda yuribman-da. O'ylanmang. O'ylanmang, Shokirjon. Shunday qilavering. Yolg'izlik Allohga yarashadi. Kelningizni uzatsangiz, savobga qolasiz. Mayli. Ma'rifat bo'l. Rahmat maslahatingiz uchun. Rahmat. Salomat bo'ling. Uydagilarni so'rab qo'ying. Xo'p. Bolajonlar tayyormisizlar? Men ishga kech qolyapman. Dada, men tayyorman, ketdikmi? Ha, o'g'lim nimaga xomissan? Akam matematika fanidan bajara olmadi. Yo'q. Qani? Qani o'g'lim? Shunaqa darding bor ekan. Kecha aytsang bo'lmasmidi? Kecha siz kech keldingiz, men uxlab qolibman. Nimani tushunmayapsan? Bu qara. Ayru bilan ko'paytiruv amallari bor, to'g'rimi? Oldin ko'paytiruv amalini bajarib olamiz, to'g'rimi? 96 ga ko'paytirsang nechi bo'ladi? 9 ga 6 nechi? 9 ga 6 barobar 54. 54 ni oldiga bitta 0 qo'ysak nechi bo'ladi? 54 oldiga 540. 540 bo'ladi. Katta sondan kichkina sonni ayiramiz, to'g'rimi? 780 dan 540 qayirsak nechi bo'ladi? 240 bo'ladi. Bu yerda javobi nechi yozilgan? Mana to'g'ri, to'g'ri bajarilmagan demak. To'g'rimi? Mana to'g'ri bajarilganini hisoblashlar, to'g'ri bajarilganini tekshiring debdi. Mana noto'g'ri bajarilgan, to'g'rimi? Noto'g'ri deb yozasan menga. Dada, ishga kech qolasiz-ku. Laboratoriyaga yordamga chaqirsak-chi? Yaqinda laboratoriyang butunlay biz bilan yashashga ko'chib keladi. Yaxshimi? Hayır. Rosta. Tushundingmi? Ha? Shunga bo'lsang tez daftaringga ko'chiringinda tezroq chiqinglar, sizlarni kutib turaman, xo'pmi? Lobarxon, biz sizni shu paytgacha kelinimiz emas, singlimiz deb qaradik. Lekin ayrim paytlarda jahl chiqqanda
akıl giderken kolizge ağır dikken paytlarım bugün olsa bizi keçirin senin. Mayın'ıma yöne kadir siz. Hamma ayıp kıladı. Hiç kim mükemmel emas. Bir ayıp parvardı gör. Şunday, şunday. Akecan, opa, misladan minnadorman. Rahmat sizlerge. Boriyla geçkor. Biz keneyiz bilen maslahatlaşıp şunday karar gökendik. Ahrar bilen hem gaplaştık. Bir de bağmanı yigit kokşaydı. Şunun için kendi tuy gününü belgeleyemiz. Xudo xolasa imonim komil baxtli bo'lasiz. Nimaga yig'laysiz? Shahzodbek biz bilan qoladi. O'g'limni ham olib ketaman. Iya. Men Shahzod bilan gaplashdim, siz bilan qolaman deyapti. Xolasangiz mana oldingizda yana so'rayman. Shahzod, sen oying bilan ketasanmi yo biz bilan qolasanmi? Oyi, men dodam bilan qolaman. Oh, biz yakshanba kuni suzuvchiga. Ura! Shahzod endi bizning o'g'limiz bo'ladi. Xohlagan paytingiz kelib ko'rib ketaverasiz. Bemalol. Ha, o'g'lim. O'tir. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Ko'ningiz to'q bo'lsin. Otam, otam. Boringlarga shukr. Minnatdorman, rahmat. Endi hayot shunaqa ekanda baxtli bo'ling. Bizni tushunganingiz uchun rahmat. Sizga ham. Mayli. Sizga ham rahmat, dadasi. Mayli. Tushunganingiz uchun. Mayli.